Ha, boy, qalaysiz? Yaxshimisiz? Hey. Oha, XM Stroy House kompaniyamizni katta boy братан lari, qalaysizlar? Настроение qalay? Zo'rmi? Короче, XM Stroy House kompaniyamizni sheflari, qaranglar, sizlarga abdu bitta gapni aytaymi? Короче, bugun katta братан larni bayramlari bilan tabriklaymiz от души. U ham mayli. Hozir bizaga bor-ku, прямой chigali o'sha прямой o'sha joyidan лес dan kesib, упаковка qilib mahsulotlarimiz kelyapti, sheflar. Bilasizlar endi, bizani kompaniyamiz juda ham katta. XM Stroy House juda ham katta kompaniya. Shaxsan mani ham kompaniyam shu. O'sha uchun man sizlarga aytmoqchi bo'lgan narsam, kelasiz borku, taxta deysizmi, temir deysizmi, xohlagan narsangizni borku, gul gulni ajratib olasiz, shefjonlar. Faqat kelsangizlar bo'ldi. Bizaga shu mehr kerak, tamom. Biza unchalik ham pulga berilishi yo'q. Qarang, sheflar, tovarlarni ko'ryapsizmi? Xullas, nasib bo'lsa, kelajakni birga quramiz katta брат lar bilan. Xudo xohlasa.